Agar siz smartfon sotib olmoqchi bo'lsangiz, pulni begona qilmasdan Abu Saxiy ilovasini yuklab olib, Abu Saxiydan xarid qilishingiz mumkin. Moskva, Sankt-Peterburg shahrida bizning o'z magazinimiz faoliyatini olib boradi. Siz Rossiyaning boshqa shaharlarida bo'lsangiz, через pochta orqali yetkazamiz, O'zbekistonga ham yetkazamiz. Quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, buyurtmalar berishingiz yoki bo'lmasa, bizning ilovamiz orqali, ya'ni prilojeniyamiz orqali zakaz ham qabul qilamiz. Nevaralarim bilan ko'chaga qolib yashashga qanday chidayman? O'zim o'ldiray desam, o'z joniga qasd qilgan jinozasi ketadi degani uchun men o'zimni o'ldirmay turibman. Yaxshiyam otasiga ming rahmat, shu prezidentimiz, yurtboshimiz shu blogerlarga, jurnalistlarga yo'l ochib berdi. Keng yo'l ochib berdi. Mana shular insonni, xalqni elparvarlik qilib, xalqqa yordam berish maqsadiga butun jurnalistlar, blogerlar xalqni eshityapti. Menga o'xshagan bir onaizorni, menga o'xshagan bir beva bechorani, menga o'xshagan sag'irlarni haqqini qo'li bilan sanab bergan ayollarning dardini olib chiqadi bular. Menga rahmat. Shular bo'lmasa prezidentim, siz meni ovozimni qayerdan eshitdingiz? Qanday meni tinglardingiz? Men dardim to'lib ketgan. Mingdan birini aytyapman men hali. Mingdan biri bu meni dardlarim, tortgan azoblarim. Mana o borib bir kun bo'yi boshqa joyga murojaat qilganim uchun milisaxonaga tiqib qo'yishdi. Uni hamma ovozini eshitsa, uni tinglasa, menga o'xshagan bir sag'ir bor, beva bechorani, bir onani, bir ayolni hech kim eshitmasa, qani adolat, qani qonun? Hurmatli yurtboshim, iltimos sizdan menga yordam bering. Yordam bermasangiz men uysiz, joysiz, pulsiz, ijtimoiy himoyaga tushib qolgan muhtoj ayol bo'lib qoldim. Qarchiyib qolmamin tufayli temir daftarlarga kirdim men, temir daftarlarga. Qo'limdagi pullarimni hammasini faqat qarchiyib qolmamin tufayli ko'chama-ko'cha yurib men sarson sargardon, hechga nonim qolmadi. Bolalarim bilan qiyin ahvolda, nochar ahvolga yashashga majbur bo'lib qoldim. Meni uysiz qildi. Bolalarimning oldiga yuzimni shuvut qildi, qora qildi. Bir narsa desam, bolalarim akam deding, ishonding, pulni borib sanab berding deydi. Iltimos sizdan, aziz hurmatli musofir yurtlarda yurgan yurtdoshlarim, aziz insonlarim, men ham bir onaizorman, sizlardan iltimos qilaman, yordam beringlar. Mana shu video butun prezidentimga yetib borishiga yordam beringlar. U prezidentimiz meni ovozlarimni eshitsin. Assalomu alaykum musofir yurtlarda yurgan aziz yurtdoshlarim, mehribonlarim, azizlarim, yurtdoshlarim. Mendek onalaringiz ham she'rlarda, surxondaryolarda yoki butun O'zbekistonda sizlarni kutib, umid bilan sizlarning yo'llaringizga ko'z tutgandir. Sizlardan iltimos, meni ovozimni, men dardlarimni aytayin, meni dardimni prezidentimga yetib borishiga menga yordam beringlar, meni qo'llaylar, quvvatlaylar. Aziz yurtdoshlarim, musofir yurtdoshlarim, men zulm sistemlar girdobida qoldim. Bolajonlarim, meni shu videom prezidentimga ovozim yetib borishiga menga yordam berishlaringizni sizlardan o'tinib, yolvorib so'rayman. To boshidan oxirigacha ko'rishlarini, dardlarimni prezidentim eshitishga menga yordam beringlar. Sizlardan iltimos. Qayerda bo'lsalaring ham tanijonlaring sog' bo'lsin, eson-omon, sog' salomatgina yuringlar. Aziz yurtdoshlarim, musofir yurtlarda musofirlarim. Men 2014-yili qarshib qolmamin degan odamdan og'zaki bitim tuzib, kelishib 62 millionga uyini sotib oldim. Unga ishonib 62 million so'm pulimni berdim. Pul berganimda, notariusga bormay pul berganimning sababi
men Qarshi qolmimdan bilan 2003-yildan beri aka singildim, juda qalindek. Shuning uchun men ishonib berdim. Pulni sana bergan vaqtimizda telefon orqali videoga olingandi. Guvohlarda videosi bor. Haqiqatan ko'zlari bilan pul sana bergan vaqtimda guvohlar o'z ko'zlari bilan ko'rganligini isboti dalili bor. Qarshi qolmamin 5 oy, 6 oy uyda dokumentni bering desa meni aldadi. Opa bugun qilib beraman, 7 ga qilib beraman, bugun beraman, uyda dokumentni yo'qotgan dedi. Men hokimiyatga chiqaman, hokimiyatdan qaror chiqarib nomingizni o'tkazib beraman. Men ishondim. Oradan 5 oy, 6 oy o'tgandan keyin men Qarshi qolmimning ustida arza yozib prokuraturaga bordim, ichki ishlar xodimiga bordim. Qarshi qolmimga yozgan arzamni Mustafa degan uchastkovaga yuborish tekshirish uchun. Mustafa meni chaqirib, sen pul bermagansan, sen bu uyda ololmaysan, sen uyda olsang men ko'chada formamni chiqarib yalonga yuraman dedi. Dedim, nimaga bunday deysiz? Men nimaga 62 million pulni sana berganman? Pulni sana bergan vaqtimdagi telefonda disk turibdi. Telefonda nima videoga olganman, guvohlarim bor dedim. Guvohlarimni nomini so'rab oldi, lekin o'zlarini chaqirmadi, hech kimni chaqirgani yo'q. Muhiddin degan joyga pulimni 50 millionini guvohlar ichiga sana berganman. 12 millionni bo'lib berganman. Muhiddin degan joyga o'g'lim qolmimni birga pulni olib borgan, uyiga qolmimni uyiga tushirgan. Lekin o'sha pulni olib borgan odamni Muhiddinni topib, Alisher degan, Mustafa degan uchastkovalar qo'rqitgan, ta'ziq o'tkazgan, zapislari turibdi Muhiddinda. U tan olmaydi hozir, lekin men qo'limda Muhiddinni qilingan zapisi turibdi. Men o'zim olmaganman bu zapisda. Bir bola taksiga minganman, yig'laganimni ko'rib, holimni, ahvolimni ko'rib, bu zapis qilib olgan ekan, menga tashlab berdi. Opa dedi, sizga ichim kuydi, rahmim keldi, men zapis qildim, menga sizga kerak bo'lib qolar, olib qo'ying deb berdi. Men sutma-sut sarson bo'ldim, yugurdim. Denovdan to respublikagacha bordim. Senatga bordim, Oliy sudga bordim. Vazirlar mahkamasiga bordim, prezident devonlariga bordim. Chunki haqiqat izladim, qonun, haqiqat, adolat izlab bordim. Qarshi qolmimni mendan olgan 62 million pulini umuman tan olmadi. Sen ijaraga qo'yganman dedi. Bu menga hech qanday pul bergani yo'q. Ijaraga yashayapti. Ijaraga qo'yganman degani uchun meni tuhmatga aybladi o'zimda. Men pul bermaganda tuhmat qilib, meni o'zimni aybdor qilib qo'ydi. Hamma yozgan, qilgan nimalari bekor bo'ldi. Men tergovchi uchastkovoy Mustafa ishni chala-chulpa ko'rib, guvohlarimni chaqirmadi, olib borib o'zimni aybdor qilib olib borib berdi. Ish tergovga ochdi. Rajab Ilhom tergovchi ko'ra boshladi. Ilhom, uka, meni guvohlarimni ko'ring, chaqiring, ularni chaqiring, gaplashing dedim. Qo'lida pulni sanab bergan vaqtdagi disklarni berdim. Guvohlarni disklarini qilib berdim. Lekin Ilhom ham hech qanday nimani disklarni tekshirib ko'rmagan. Disk delodan yo'qolgan. Rajab Ilhomga aytyapman, Ilhom, men seni qo'lingga 4 dona disk berdim. Qani disklarim deyapman. Disklar yo'q. Deloga tikkanman, opa, deloga tikkanman. Qanday yetib davlat uni e'zozlayotgan, asraydigan delosidan ichki ishlar xodimlarini qo'lidan olgan odamlarning qo'lidan meni delomdagi deloga tikilgan disk bor, lekin yo'qolgan. Qanday yetib davlatning qo'liga turgan dokumentlar, qonun organ odamlarning qo'liga turgan dokumentni deloni ichidan diskim yo'qolish mumkin.
Sababi nima? Tergovchi Rajab Ilhom delaga tikdim deydi. Kim olishi mumkin? Kim olib ketishi mumkin meni diskim? Kimga kerak? Agar un diskda manfaatdor shaxs bo'lmasa, nimaga oladi meni diskim? Nimaga yo'qoladi meni diskim? Davlatning delosi bo'lsa u. Ish ko'riladigan vaqtdagi delo bo'lsa qanday edib meni diskim yo'qoladi? Mayli. Fuqarolik sudi bo'yicha sudya O'ktamdagi meni nimamda diskimni inobatga olmadi. Guvohlarimni inobatga olmadi. Birontasini chaqirmadi. Qarshiyib Xolmumin aytgan oddiy guvohlarining gapini eshityapti. Lekin meni hech qachon gaplarimni eshitmadi. Qarshiyib Xolmumin bu uyda Haydarov Ibrohim bobodan 2019-yil sotib olgan emish. Lekin menga 2014-yil sotyapti. Og'zaki bitim bilan o'z sotib olgan. Og'zaki bitim bilan menga sotyapti. Marhum Haydarov Ibrohim boboni qizi Haydarova Gulnora Ibrohimovna to'satdan paydo bo'lib ushbu nizoli uyni, ya'ni Furqat Ko'sat 4-xonadonni meroskor sifatida 2019-yil yanvar oyiga nomiga rasmiylashtirib oldi. Haydarova Gulnora Ibrohimovna firibgar Qarshiyib Xolmuminga yordam berish maqsadida o'zaro til biriktirib, uyni mendan tortib olish uchun ushbu nizoli uyni Haydarova Gulnora Ibrohimovna o'z nomiga rasmiylashtirib oldi. Sababi Qarshiyib Xolmuminga ushbu nizoli uyni nomiga o'tkazib olish uchun notarius orqali davernas beribdi. Bu kim? Bu qanday inson? Otasini o'lganiga 20 yil bo'lgan. 20 yildan buyon ushbu nizoli mazkur uyni taqdiri bilan biron marta qiziqib ko'rmagan. Bugungi kunga kelib esa otasi tomonidan sotilgan uyga egalik qilib, nomiga rasmiylashtirib, keyin firibgar Qarshiyib Xolmuminga yordam berishga, nizoli uyni nomiga rasmiylashtirib olishga, davernas qilib berishga Haydarova Gulnora Ibrohimna haqqi bormidi? Aytmadi-ku bu opa ayol. Gulnora u o'qituvchi bo'lgan ayol, ona. Aytmadi-ku bu opa, men oldiga bordim. Toshkent ko'chalariga sarson bo'lib o'sha Yashnobod tumanidagi 145-maktabga Haydarova Gulnorani izlab bordim. Sarson bo'lib hatto meni eshitmadi. Men aytdim, Gulnora bu uyni men sotib olganman. Pulini berganman. Listlar turibdi, guvohlar turibdi. Qanday yetib shu ishni qilasan? Sen ayolsan, sen onasan. Meni holimni, ahvolimda qiynalganimda, pul sanab berganimni qalban ozroq his qil, sen o'qituvchisan dedim. Lekin eshitmadi. Qarshiyib Xolmuminga, firibgarga yordam berdi u. Hatto biron marta bu uy qanaqaligini kelib ko'rmagan. Biron marta biron qo'shni, biron inson ko'rmagan Gulnorani kelib ko'rgani. Katta qarzlari bor edi. 2011-yildan beri, 2009-yildan beri bu uyni qarzlarini men to'ladim. Men to'lab kelyapman. Lekin Qarshiyib Xolmumin nomga o'tkazib yuboryapti. Men to'layapman qarzlarni, men berdim. Qolaversa ushbu uyga men manfaatdor shaxsman. Chunki bolalarimni, sag'irlarimni haqqini 62 million pulni sanab berganman. Prezident devoniga bordim. Senatga yozdim, vazirlik mahkamalariga bordim. Sababi prezidentni ko'ray, men holimdan hech kim eshitmadi. Dino tumanidan toki respublikagacha prokuratura qolmadi, hokimiyat qolmadi, ichki ishlar xodimi qolmadi, senat qolmadi, vazirlik prezident devoniga bordim. Hech narsa qila olmadi. Meni boshqa yo'lim qolmadi. Oxir men iltimos qilib yalindim, yolvardim, blogerlarga yalindim. Ukajonlarim, iltimos sizlardan meni olib chiqinglar. Men prezident meni ovozimni eshitsin, ko'rsin. Ko'chaga qolib ketdim men bolalarim bilan deb. Men uysiz, joysiz ko'chadaman.
Men o'zim pulimga sotib olgan uydan o'zimni itday sudrab bolalarim, nevaralarim bilan chiqarib tashlayapti. Bir marta chiqarib tashlay, o'g'lim og'ir kasal, temperaturada bo'lgan, kasal holiga 20-dekabr kuni qor yog'ib, yomg'ir yog'yapti. Qor yomg'irning tagida bolalarimni kasal holiga chiqarib tashladi. Bolalarim juda og'ir ahvolda ko'chaga chiqarib tashlagan. Kelinim og'irayli bo'lgan, buyda bolasi bo'lgan. Buydagi bolasi tushib qoldi qo'rqqanidan. Qani adolat, qani haqiqat? Hurmatli yurtboshimiz jonini kuydirib, xalqim, elim deyapti. Lekin qani kim mana shu biz Surxondaryoga yetib kelyaptimi yo boshqa joylarga yetib boryaptimi? Hech kim eshitmaydi. Itday bo'lasan, borasan, kelasan, sarson sarg'isa. Hokimiyatga borsang, eshikni oldagilar qo'ymaydi. Hokimiyat chiqib ketgan ish bilan deydi. 3 kun, 4 kun, 10 kun, 1 oy yursang ham. Yoki prokuraturaga boraman desang, yo'q deyshadi, chiqib ketgan, qabul qilmaydi. Tergovchilarga nimalarga, nachalnik militsiyalarga kiraman, dardimni aytaman desang, eshitmaydi. Eshikni oldiga yotib o'rasan. Eshikni og'ziga qarovlab turibdi. Hech kim eshitmaydi, qabul ham qilmaydi. Bironta inson aytmaydi-ki, shu opa 1 oydan beri yotibdi, 2 oydan beri yotibdi, muncha kelyapti, yig'layapti. Yig'lab kelyapti, shuni bir dardi bor. Shuni bir boshliqqa kirgizaylik, shuni xabardor qilaylik boshida. Balki o'sha prokurorda ham xabari yo'qdir men eshikdagi o'tirganimni. Hokimning ham xabari yo'qdir. Nachalnik militsiyani ham xabari. Men hech kimga adovatim yo'q. Men hech kimni yomonlamoqchi emasman. Men hech kim bilan husumatim yo'q. Lekin bor haqiqatni aytayman bir ona sifatida. Yonib kuyganim uchun aytayapman men. Men 62 million pulimni o'z qo'lim bilan sanab berib, uysiz, joysiz ko'chaga qolib ketganim uchun gapiryapman. Men o'zimni qanday kechiraman? 62 million bolalarimni, sag'irlarimni rizqini berganman men qo'lim bilan sanab. Men qarshiyib qolmamga ishonmasdim begona bo'lganda. U meni aka singil kirishgani uchun, akaxonam bo'lgani uchun 2003-yildan beri qattiq taniganim uchun ishonib pul berdim. O'shanda ham guvohlar bilan birga berganman. Pul olgan vaqtdagina telefon orqali syomka qilingan diskka ko'chirilganlar bor edi. Buni tergovchi yo'qotib yuborsa, hurmatli sudya o'ktam tan olmasa men bergan, qo'lim bilan bergan diskimni tan olmayapti. Bu qanday adolatsizlik? Bu qanday qonun? Kimga ishonish mumkin? Hurmatli prezidentim, yurtboshim, men sizdan o'zim avval kechirim so'rayman. Sababi siz xalqimizni boshiga shunday pandemiya vaqtida shunday muammolarni ichida yashayotganingiz uchun, xalqning dardi bilan kuyib, yonib yashayotganlaringiz uchun yana o'z dardimni, muammolarimni majbur bo'ldim olib chiqishga. Chunki meni eshitmasangiz, menga yordam bermasangiz, meni ilojim qolmadi. Majbur bo'ldim. Mana 2019-yil hokimiyat tomonidan chaqirib, "Opa, sizga 8 tug'agorat beraman" dedi. Komissiyaga dokument qilib topshiring dedi. Uysiz joy ko'chada men deb bordim. Mayli dedi. Prezidentimiz tomonidan dedi, birinchi to'lovni dedi, qo'yib, to'latib sizga nominal uydan beramiz dedi. Unga ham ko'ndim. Men rozi bo'ldim. Bolalarim bilan ko'chaga qolib ketmay deb. Lekin uy ham yo'q. Komissiyada o'tganman. Nogironim bor. Pensionerman. Ko'chada qolganman. Hech qanday uyim, joyim, pulim, hech narsa qolmadi. Oxir temir daftarga kirib qoldim. Qarshib qolmamini dastidan kirdim. Men topgan pullarimni hammasini Toshkentning ko'chasiga sutma-sut, prokurorlarni yugur yo'l kiram bilan bordi, kelim bilan sarflab yo'qotyapman. Azizlarim, mehribonlarim, yordam beringlar menga. Men nima qilishim kerak? Men insonman. Nevaralarim bilan ko'chaga qolib yashashga qanday chidayman? O'zim o'ldiray desam, o'z joniga qasd qilgan jinozasi ketadi degani uchun men o'zimni o'ldirmay turibman.
Men o'zimni qanday kechiray, sag'irlarimni haqqini qo'lim bilan berib qo'yib. Meni dodimni kim eshitadi? Qayerga, kimga aytay men dodimni? Meni kim tinglaydi? Meni qo'limda shuncha narsa bo'lsa, mana bu xatlar, mana men butun yozganman. Javobi kelgan har bitta xatlar turibdi mana qo'limda dunyo. Mana yozgan arizalarim, butun sudni qarorlari turibdi. Dunyo mana yozgan arizalarim turibdi. Mana shuncha, chunki yugurganman. Indamay qarshib qolmaman. 62 million pulni firibgarlik yo'li bilan yeb ketsa, uni hech kim so'ramaydimi? Unga hech kim gapirmaydimi? Nima xohlasa shuni qiladimi? Shahar bedarvozami? Nima qarshib qolmaman, shuncha zo'r odammi? Nima uchun mana shuncha bor tekshirilsin? Qarshib qolmamga jazo berilsin. Qarshib qolmamni qilgan qiliqqa yarashada opani xatini tekshirsin deb keladi. Lekin hech kim tekshirmaydi. Mani hech kim eshitmaydi. Borasiz yuqoriga yozasiz, arzangiz yuqoriga borasiz, senatga yozasiz, vazirlikka, prezident devoniga yozasiz. Bu arza bu yerdan tepadan tekshirilmaydi. Yana keladi Surxondaryoga, Dinovga yoki biron o'zimizga keladi. Ha, yozasan. Qayerga boradi dedi. Yozgan arzang kim eshitadi? Yana qaytib shu Surxondaryoga keladi dedi. Biz tekshiramiz dedi. O'zlari xohlagancha javobni yozib boradi. Xat qilib yozib boradi. Keyin o'sha kelib seni holingda meni bironmata, opa birov kelib tekshirdimi, nima bo'ldi, nima qoldi degan insonni o'zini ko'rganim yo'q hali. 6-7 yil bo'lyapti meni azob chekayotganim. Zulm sistemlar girdobida qoldim. Ko'cha sarson bo'lyapman. Lekin bironta inson aytmaydi, opa haqiqatdan pul berdingmi deb. Kelib so'ramaydi. Diskda aytmaydi, opa bu guvohlar qanday guvoh? Bir inson o'zi guvohlik o'tmaydi. Yosh qari 90-100 ga kirayotgan hajga borib kelgan buolar o'zi menga guvoh o'tmaydi. Mana otam emas. Bironta qarindoshim yo'q bularning ichiga, guvohlarimning ichiga. Qanday inobatga olinmaydi? Agar birov tuhmat qilib mana bu o'g'irlik qildi desa inobatga oladi. Mana bu nasha sotdi desa inobatga olinsa. Yo mana bu odam o'ldirdi desa inobatga olinsa, meni haqiqiy guvohlarimni hech kim eshitmasa. Bu nima degan gap? Agar guvohlar inobatga olinmaydigan bo'lsa, hamma guvohlar inobatga olinmasi kerak. Hamma guvohlarni hech kim inobatga, bir pakazani bilan bir bechorani uyini kuydirib, yolg'on tuhmat qilib aytsa, uni inobatga olsa-yu, haqiqat turgan yerda haqiqatni gapirganda hech kim inobatga olmaydimi? Qanday deb diskim turibdi, guvohlarim turibdi, nima sababdan meni sudyalar eshitmaydi? Nimaga tergovchilar meni eshitmaydi? Nimaga uchastkavoy Mustafa meni eshitmadi? Ilhom meni guvohlarimni inobatga. Agar boshida Ilhom meni guvohlarini chaqirib, disklarimni yaxshilab tekshirganda, Mustafa bir tomonlama meni ishimni ko'rib, uningga yordam berib, qarshib qolmamga yordam berishmaganda men shu 6-7 yildan beri sarson bo'lmagan bo'lardim hech qachon. Shunday azob chekmasdim. Bolalarim bilan ko'cha sarson yuribman, sargardon yuribman. Men nima qilishim kerak? Meni hech kim eshitmasa, tinglamasa, kimga dardimni aytishim kerak? Yaxshi ham otasiga ming rahmat shu prezidentimiz, yurtboshimiz shu blogerlarga, jurnalistlarga yo'l ochib berdi. Keng yo'l ochib berdi. Mana shular insonni, xalqni elparvarlik qilib, xalqqa yordam berish maqsadiga butun jurnalistlar, blogerlar xalqni eshityapti. Menga o'xshagan bir onaizorni, menga o'xshagan bir beva bechorani, menga o'xshagan sag'irlarni haqqini qo'li bilan sanab bergan ayollarning dardini olib chiqadi bular. Menga rahmat. Shular bo'lmasa prezidentim, siz meni ovozimni qayerdan eshitdingiz? Qanday meni tinglardingiz? Men dardim to'lib ketgan. Mingdan birini aytyapman men hali. Mingdan biri bu meni dardlarim, tortgan azoplarim. Mana o borib bir kun bo'yi boshqa joyga murojaat qilganim uchun milisaxonaga tiqib qo'yishdi. Chiqmaysan dedi. Nima uchun tergovni noto'g'ri olib boryapsiz, Ilhom? Men tergovimni boshqaga o'tkazib beringlar. Sizni ko'rishingizdan noroziman dedim. Ilhom meni ushlab turdi bir kun. Opa hech joyga bormaysiz dedi.
Nima uchun men noroziman? Norozi bo'ldim. Chunki noqonuniy ko'rilayotganini his qildim. His qildim men, yuraklarimda his qildim. Bir tomonlama ko'rinyapti, qarshib qolmim shuncha zo'rmi? Uni hamma ovozini eshitsa, uni tinglasay, menga o'xshagan bir sag'iri bor, beva bechorani, bir onani, bir ayolni hech kim eshitmasa, qani adolat, qani qonun? Prezidentimiz tepadan turib jon kuydiradi shuncha. Korrupsiyani yo'qotaman deydi. Noqonuniy ish qilma deydi. Haqiqatni yuzaga chiqar deydi. Yordam ber, xalqni rozi qil deydi. Qani xalqni rozi qilayotgani? Kim eshitadi? Tepada gapirganlari qoladi, lekin pastdagilar xohlagan ishini qilib yuboradi. Agar birlashni guruh qilib qolsang, olib borib tiqib yuboradi, qamab yo'qotib yuboradi. Boshqa nima qiladi? Menga o'xshagan qancha ayollar bor qiynalgan. Kim eshitadi? Kim bizning ovozimizni eshitadi? Kim bizga yordam beradi? Qanday chiqish yo'li bor prezidentim sizga? Agar men shunga chiqmasam, majbur bo'lganim uchun, agar men majbur bo'lmasam bu ishni qilmasdim men. Qanday yo'li bor edi men siz bilan uchrashishimni? Meni kim uchrashtiradi? Bordim, iltimos qildim, yolvardim, yig'ladim, yalindim. Prezident divoniga oylab yotdim. Lekin biron marta meni aytmadi, shu ayoli dardi to'lib ketganda prezident bilan yuzlashtiraylik. Yoki mayli hech bo'lmasa xatim yetib borganmi, yo'qmi? U qorong'i menga. Men shuncha arzalar, xatlar jo'natganman prezidentim nomiga deb. Hurmatli yurtboshim, iltimos sizdan menga yordam bering. Yordam bermasangiz men uysiz, joysiz, pulsiz, ijtimoiy himoyaga tushib qolgan muhtoj ayol bo'lib qoldim. Qarchib qolmim tufayli temir daftarlarga kirdim men, temir daftarlarga. Qo'limdagi pullarimni hammasini faqat qarshib qolmim tufayli ko'cha yurib men sarson-sargardon ishga nonim qolmadi. Bolalarim bilan qiyin ahvolda, nochor ahvolga yashashga majbur bo'lib qoldim. Meni uysiz qildi. Bolalarimning oldiga yuzimni shut qildi, qora qildi. Bir narsa desam, bolalarim aka deding, ishonding, pul olib sana berding deyishdi. Iltimos sizdan, aziz hurmatli musofir yurtlarda yurgan yurtdoshlarim, aziz insonlarim, men ham bir onai zo'rman, sizlardan iltimos qilaman, yordam beringlar. Mana shu video butun prezidentimga yetib borishiga yordam beringlar. U prezidentimiz meni ovozlarimni eshitsin. Prezidentimizga butun xalq, butun Surxondaryo xalqi minnatdor. Allah sizga prezidentni berganiga shukronalar aytamiz xalqqa. Ilohiy yuzga kiring. Boshimizga sog' salomat yuring. Oborayotgan hamma ishlaringizdan xursandmiz. Butun xalq, butun dunyo oldida biz o'zbeklarning yuzlarini oq qilib shuni olib chiqqaningiz uchun rahmat. Qani edi agar o'zingiz meni ovozlarimni eshitganda men shu tarmoqlarga chiqmagan bo'lardim. Siz bilan ko'rishdi yo'li bo'lganda, siz bilan uchrashdi boshqa yo'li bo'lganda men tarmoqqa chiqmagan bo'lardim. Izlandim. Oylab, yillar yugurib yurma, 7 yildan beri sarson-sargardonman. Oxir majbur bo'ldim blogerlarga. Yalindim, yolvardim, iltimos ukajonlarim, elparvarsizlar, xalqparvarsizlar. Elparvar degan nomlaringiz uchun iltimos meni olib chiqinglar deb yalinib, yolvorib keldim. Menga yordam bermasa qanday qilardim? Yurtboshim, ming rahmat sizga, shu blogerlarga, shu jurnalistlarga keng yo'l ochib berganingiz uchun. Menga o'xshagan onai zorni dardi yuragiga qolib o'lardik. Boshqa yo'limiz yo'q edi. Chunki siz dardimizni eshita olmaysiz. Nima bo'lganini qayerdan bilasiz? Men qanday ahvolda mana bu yerga bolalar bilan ko'chaga sarson-sargardon qon qaqshab, qon yig'layotganimni qayerdan bilardingiz yurtboshim?